Mana mana shu sizga bergan maslahatlari, ko'maklari qaysidir ma'no. Shularning ichida shu ustozlardan olgan nima deydi maslahatlarning ichida iloji bo'lsa, ikkinchi mutaxassisligi bo'lsa ham borib san'at oliygohida tahsil olgan degan bir maslahat ham bo'lgandir balki. Endi unaqa maslahatlar hamma ustozlarimiz tomonidan bo'ladi, professionallar tomonidan, lekin men ularga javoban qanaqa bo'ldi sizning fikringiz? San'at va madaniyat institutida 2004-yildan to 2010-yilgacha o'sha Minor Abdullayevadan boshlab o'sha Bashorat opamiz bo'lardilar, o'sha Jo'rakalar. Men ko'pchilik meni san'at institutida o'qigan deb o'ylaydi. O'sha davrda o'qigan. Talabada o'sha davrda, o'sha pokoleniyada, chunki meni ular har kuni ko'rgan bu institutda. O'sha qaysidir kursda o'qsa kerak deb o'ylagan. O'sha Mirolim kursdoshsizan deb so'raydiganlar bor. Feruzlar bilan birga o'qigansiz deydi. Boshqa deydi. Hatto o'qituvchilarimiz ham shunaqa bo'lgan. Chunki men har kuni qatnaganman. Men har kuni o'sha men shu 16-17 yoshimdan 23-24 yoshimgacha albatta har kuni qaysidir teatr spektakliga tushganman. O'zbek filmda qaysidir kino syomka jarayonlarida qatnashishga harakat qilganman, borib shu nimadir tomosha qilib turib bo'lsa ham, assistentlik qilib bo'lsa ham, dublyajda borib shu endi muxlislik bilan o'sha havaskorlik ikkovi aralashib men juda ham nima deydi, ko'p anaqalarda mana shu ijodiy jarayonlarda bo'lganman. Mana shu bir 10 yilning ichida ijodiy jarayon. Mana qarang. Mana shu sarflagan vaqtni shu faqat oliygohga borib ancha misol uchun 5-6 yil yurganman deysiz, to'g'rimi? Shuni ofitsialni qilib o'qishga kirib olgan holatda shuni amalga oshirsa bo'lmasmidi? Men boshqa oliy o'quv yurtida o'qirdim-da u paytda. Men Toshkent axborot o'z talabi bo'lgan. Texnologiyalar universitetida o'qiganman. Undan oldin litseyda o'qiganman. Men to'g'risini aytsam san'at institutida oliy o'quv yurtida tahsil olish xohlamaganman. Nima uchun? Balki bilmadim. Men mustaqil rivojlanish xohlaganman, ijodkor sifatida. Ijodkor sifatida she'riyatda ham, mana kinoda ham, tadbirkorlikda ham. Men o'zim qanaqadir o'zim yo'limni o'zim bo'lganim boshqacha degan. O'zim yo'limni topsam, qanaqadir o'zimni oldimda qanaqadir vaqt siroq qo'ymayman. Men 3 yilda mana shu ish qilishim kerak, 5 yilda emas, men kerak 10 yilda qilaman, mayli 1 yilda qilarman. Omadim kelib qolsa deb sekin bir chetdan boshlab o'sha o'zim rejalarim bilan men aniq qilaman. Men 2009-yilda boshlaganman. Mana shu Ahad Qayumslar o'quv markazimmi? Ko'pchilik qila olmaysan. Aktyorlar maktab O'zbekistonda qilish qiyin, chunki aktyorlikka qiziqadigan yoshlarimizda tayinlik kam bo'ladi degan. Ko'pchilik 3 oy, 6 oyda yopib o'rgandi. Bizaniki mana 2013-yilgacha ishlagan. Undan keyin keyingi mana etapimiz 2015-yildan ochdik. Mana deyarli mana 10 yillik tajribamiz bo'ldi. Men minnatdorman, shukr deyman. Bizni yo'qlab kelayotgan yoshlarimiz oxirigacha 80% oxirigacha boryapti. Hozir bu yerda o'zingiz o'qituvchilik qilmaysizmi? Yo'q, san'at instituti oliygohini o'qituvchilari o'sha Behzod Mirzayev, Zahrom Mirzayev va ular shogirdlari juda ham ko'pchilik jalb qilganmiz. Men faqat nima deydi bu? O'sha men nom ostida bo'lgani bilan tashkilotchiman desam ham bo'ladi. Mana shu narsani tashkillashtirganman. Ko'pchilik noto'g'ri tushunadi, keladi, o'z dars berasizmi deydi, men aytaman, yo'q, men o'zi bu sohani tugatmaganman, men tashkillashtirganman shu aktyorlar maktabini, men tashkillashtirganman. Faqat shu meni vazifam bu yerda shu, faqat men shu jarayonni uyushtirganman. Chunki o'zim juda xohlaganmanda bitta kinostudiyaga borsam qanaqadir nima deydi, yoshlar bilan atnashenani ko'rmaganmanda, faqat qanaqadir mashhurlarni o'zi bilan rejissyorlar anaqaga. Boshqa studiyaga borsam, u studiyada shunaqa men o'zimni shkolamni qilaman и o'zimni o'sha ijodiy muhitimni yarataman degan bir niyat bilan o'rganib shu 22 yoshimda boshlaganman mana shu o'quv markazining orqasida. Ancha yil bo'ldi mana. Filmlarda suratga tushishni nechinchi yilda boshlagansiz? Necha yosh bo'lgansiz? Mani birinchi debyutim Burxon Sharofning CV degan filmida bo'lgan 2006-yili. 2007-yili Said Muxtorov bilan Tavba degan filmda o'ynagan. Ularda hammasida epizod, 2 ta 3 ta epizod. Undan keyin Devona farishta filmi, Tango yoxud adashgan sovchilar va birinchi manda bosh rolim Said Muxtorov bilan o'sha adashgan sovchilar Tango yoxud yo'q, uzr. Birinchi manda bosh rolda o'ynaganim Osiy banda filmi 2011-yil va undan keyin 2012-yili
Oqbadar filmi o'sha menga omad keltirgan desam ham bo'ladi. O'sha hozirgacha muxlislarimiz yaxshi aniq bilan tilga oladigan va 2015-yili ona filmi o'zim rejissyor suratga olgan tashqari o'sha ikkinchi darajali rollarim ko'p ko'p filmlarda o'sha Abduhalimin Minorovda Hayot jilg'alarida o'ynaganman. Tilim qursin filmida Jahongir Ahmedovda keyin İbrahim Rasul Jidagul serialda va o'sha soundtracklar o'sha jarayonda 100 dan ortiq filmlarning soundtracklari Dada filmini soundtrackiga Jidagulni soundtrackiga menga omad olib kelgan Devona Farishta Osibanda o'sha Oqbadar filmini mana shu oxirgi yillarda Kulba filmini soundtracklarini birgalikda harakat qilib mana qilganmiz o'sha Bahro Yoqub bilan ijodiy ishlarimiz yaxshi bo'lgan. Shu uchun endi harakat qilyapmizki shu nima deydi muxlislarimiz muxlislarimizni xohishini tushunib bo'lmayapti deydi-da ko'p ijodkorlarimiz muxlis xohishini tushunib bo'lmayapti. Men o'ylaymanki shu uchun ham har xil mahsulotlar tayyorlab berish kerak. Men she'riyatda mana e'tibor bersangiz misol uchun qizmi bu kiyik buni yozganman o'sha yili sinichini sog'indi kimlar yozganman. Misol uchun ey do'stimmi yozdim o'sha yili misol uchun keyingi yil mana bitta bo'lsin zo'r bo'lsin misol uchun shunaqa misol uchun har xil o'sha mana tomoshabin didi har xil did to'rt xil diddagi tomoshabin bormi yoki tinglovchi bormi to'rt xil didga mos mahsulot bitta ijodkor o'zi yarasa bo'ladi. Muhammad Yusufni ham yutug'i shunda yoki Abdulla Oripovni ham yutug'i shunda chunki bilasizmi ularda hazillomi she'rlar ham bor tarbiyaviy she'rlarimiz ham bor vatan haqida ham hamma xil misol uchun o'sha xohlagan toifadagi bitta yo'nalishda emas xohlagan toifadagi odam kitobini ochsa o'ziga kerak o'ziga kerakli 100 ta she'r oladi 400 ta she'r bo'lsa ichida misol uchun 25% o'ziga taalluqli bo'lib chiqaveradida kinoda ham shunaqa misol uchun oilaviy film ham olaverish kerak detektiv ham olaverish kerak fantastika ham olaverish kerak komediya ham olaverish kerak misol uchun odam o'zini o'sha tomoshabinni yig'ib boraveradi deb o'ylayman man shuning uchun hozirgi davr haqida emas ko'proq o'zimni o'sha rivojlanishim haqida ko'proq o'ylashga harakat qilaman.